do'kon deganingiz bu do'kon alohida biznes. Raqam bo'lmasa men hayot tushunmayman. Ukamandagi bermasangiz qancha foyda ko'rasiz, ukamandagi bersangiz qancha foyda ko'rasiz. Raqamlashtirishga harakat qilamiz. Bu narsani raqamda o'lchashga harakat qilamiz. Oddiy matematika-yu. O'zingizlar mahsulotlaringizdan tashqari boshqalarga mol olib kelib berasizmi yo'q? Chilini A nuqtadan B nuqtagacha suvni to'kmasdan olib borish. To'g'ri baho beraylik deydi hammasi.